Zebo? Adil aka? Nima qilyapsan? Hozirgina shu yerda. Nima bu yerda? Hech nima. Senga nimadir bo'lyapti? Anchadan beri o'zgarib qolgansan. Nega mana buni boshimda ko'tarib turibsan? Bilmadim. Bilmadim. Yarim kechasi qilayotgan ishingni qara. Yot, uxla undan ko'ra. Seni birorta ruhshunosga yoki psixologga ko'rsatish kerak shekilli, a? Boshim. Odilaka, boshim qattiq og'riyapti. Xuddi miyamga ari kirib olgandek. Ba'zida o'zim ham nima qilayotganimni, qanaqasiga boshqa joyga borib qolayotganimni bilmay qolyapman. Hech narsani esa olmayapman. A men ham shuni aytayapman. Ruhiyatingda qanaqadir buzilish bo'lgan. Hozircha tinchlan, yotishga harakat qilgin. Ertaga yo'q shifokorga olib boraman. Yot. Xo'p. Yot. Tinchlikmikan? Ha, bolam? Voy, nima bo'ldi? Voy, tovba. Zeboga nimadir bo'layapti, oyi? Voy, nima bo'ldi, o'g'lim? Telpaga o'xshab birdan menga tashlanib o'tiribdi. Voy, tovba. Uni xushi o'zida emas nimagadir. Qani, bolam? Voy, o'lmasam. A, o'zi qani? O'zi xonada qoldi. Men nima qilishni ham bilmayapman, oyi. U tinchlanmayapti. Lekin ortimdan ham chiqmadi. U hali ham xonada. O'g'lim, chi yaxshisi shu shifokorlarni chaqirib ko'rsataylik. Yana senga biror korxol qilib qo'ymasin, bolam. Oyi, shifokorlarga nima deyman? Xotinim menga tashlanyapti, deymanmi? Yaxshisi yana biroz shu yerda kutaylik. Ungacha o'ziga kelar. Keyin yana xonaga kiraveraman. Jon bolam, yuragim xapliqib ketyapti-da. Yaxshisi shifokorlarni chaqiraylik. Bo'lmaydi, oyi. U o'ziga keladi. Ertaga o'zim shifokorga olib boraman. Xavotir olmang. Bolam, men sendan xavotir olayapman. A bu kelin senga biror bir korxol qilib qo'ysa-chi, men nima qilaman? Qara bolam, qo'lingni mushukday tirnab tashlabdi-ya. Sog'lom odam bu ishni qilmaydi, bolam. Hech qisi yo'q, oyi, qo'yavering. Ha, yur bo'lmasa, qo'lingga infeksiya tushmasdan malham surib qo'yay bo'lmasa. Shartmas, oyi. Yur endi, bolam, yura qo. Ungacha kelinga ham Alloh insof berib qolar. Tovba, boshimda shu kunlar ham bor ekanda, bolam. Birdan shovqin suron boshlanganiga qo'rqib ketdim, bolam. Siz ham bezovta qildik, oyi. Xonangizga kirib dam olavering. Endi ko'zimga uyqu keladim. Yur. Bo'ldi, yur. Yura qo. Qan, ke. Qo'lingga malham suraylik, bolam. Ket! Ket dedim! Ket! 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 Tinch qo'y! Ha,
oğlum. Açtırı yaptı mı? Bana. Oz yine kaldı. Bana. Bu oldu. Bana. Vay Huda. Oğlum. Senden havadırda mı can bolam? Şu kelinli kılıklarını sizip yurardım o. Lekin senge ayçişke botun olmaya yürgendim. Bu kelin diymen sal anakara mı? Yani? Açındın ki o bolam. Aklı zayıf roh mu? Dip soru yapman. Yok e. Hullas. Bu kelinli bir balası bor oğlum. Senge kaçondan bir yol aytaman. Ajraş deyip. Bana. Anca vaktan bir yol bir farzandlığa gitmegen dey. Bana. Şimdi buna yana kılıkları çıkayaptı. Bu kelinli kaysı bir kılıklarına küyemen oğlum. Bu kelinli vakti de cevabını birişin gerek. Oye. Kanakası ge. Sağlıge de tepesi de turup sınavlı külle başıge düşkende taşıp gitemem mi? Kanaka sınavlı kün? O'zi boshdan oyoq sinovdasilar-ku. Bu tug'mas ayol bilan ajrash deb qachondan buyon gapiraman. Hali bu deding, mana bahona qilib. Shu vaqtga qadar sudrab kelding. Nima bo'lganda ham u meni ayolim. Men unga nikohda yaxshi yomon kunida yonida bo'laman deb va'da berganman. Boshimni qotirma. Buncha sodda bo'lmasang. Qancha yigitlar bir deganda ajrashib, boshqasiga uylanib ketishyapti. Ular ham besababdan besabab ajrashayotgani yo'q. Bu kelin salkam bir yildan buyon homilador bo'lmaydi. Endi mana bunaqa yangi qiliqlari chiqqan. Ertaga senga o'g'lim biror bir o'tkir narsani sanchib olsa, men nima qilaman? Dardimni kimga aytaman? Oyi. Bo'ldi, xavotir olmang. Men uni ertaga shifokorga olib boraman dedim-ku. Obor o'sha shifokorga. Umring shifokorda o'tib ketmasaydi hali. Oye, iltimos. Bo'ldi, mana jim bo'ldim. Odiljon, nonushta qilib ketdimi kelin? Yo'q, oyijon. Nonushta qilishga ulgurmadilar. Ishxonadan shoshilinch chaqirib qolishdi. Voy. O'g'lim bechora ishxonasiga ochdan och ketdimi? Ishxonadan bu narsa yeb olaman dedilar. Baraka topku. Rahmat. O'zi o'g'lim bechora ishga shoshib ketgan bo'lsa, yana ishxonasida biror bir narsa olib yeyishga vaqti bo'ladimi, yo'qmi? Undan tashqari ko'chaning taomlariga ishonch bor ekanmi? Voy, uyda taomiga hech narsa yetmaydi, kelin. Shoshilib ketdilar-da, oyijon. Shunaqa ekan. Vaqtliroq turib, erizga nonushta tayyorlab qo'yib, unga ishga ketishiga choylarini ichirib, qornini to'xlab jo'natsangiz bo'lmaydimi? Yo'q. Siz eriz bilan bab baravar turishingiz kerak. Unaqa emas, oyijon. Qanaqa ekan? Voy, koshkiydi bilmasam ekan. Qachon qarasa, uxlaganiz uxlagan. Yoki uyqusirab yurasiz. Nimadan bunchalik charchayapsiz? Hayronman. Baraka topkur. Bu uy yumushlarini ham qoyillatib qo'yayotgan joiz bo'lmasa. Oyi, balki yetar. Serlashmay o'tir. Voy. Bu kishim yana arazlab ham qo'yadilar. O'rgildim. Sendaqa kelindan. Oyi, unaqa demang. Kelinim hamma yumushlaringizni qilsalar, xushmuomila bo'lsalar, eng asosiysi akam bilan baxtli bo'lsalar, bundan ortiq yana nima kerak? Sen qizni tiling chiqib qoptimi?
Senchi, men ishlarimga umuman aralashma. Tushundingmi? Xo'p, nega asabiylashasiz? Senlarda mana meni asabiylashtirayotgan. O'z onasiga gapirayotgan gapini qara buni. Kelin aya, kirsam bo'ladimi? Keling. Kelin aya, oyimdan xafa bo'lmang. Yo'q, nega xafa bo'laman? Oyjondan xafa emasman. Ularning ham gaplari to'g'ri. Faqat nima qilsam ham oyjonni ko'ngillariga yo'l topa olmayapman. Bu uyga kelin bo'lib tushganimga ham mana 8-9 oy bo'ldi. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi, kelin aya. Bu narsalarni o'ylamang. Oyim o'zi shunaqalar. Bir qizishib alamlarini chiqazib oladilar-da, keyin muloyim bo'lib qoladilar. Oyim aslida juda mehribon ayollar. Buni bilaman. Shunchaki akam ikkalamizni otamsiz katta qilganlarga bizni yer u ko'kka ishonmaydilar. Akam oldinlari hech ham nonushta qilmasdan ketmasdilar. Bugun nonushta qilmay ketganlariga biroz asabiylashgan ko'rinadilar. To'g'ri. Bo'lmasa, kelinoyi, men ketadigan vaqtim bo'lib qoldi. O'qishimga kech qolmay. Sevinch, sizga rahmat. Aynan nima uchun? Hammasi uchun. Unday bo'lsa arzimaydi. Mayli, xafa bo'lmang, kelinoyi. Yaxshi boring. Rahmat. Voy. Assalomu alaykum, oyjon. Yaxshi borib keldingizmi? Yaxshi borib, yomon qaytdim. Nega tinchlikmi, oyjon? Voy, nimaga deysizmi? A, sizni deb. Meni deb. A, sizni deb. Voy, kelin olganingizga mana 1 yildan oshib qoldi. Haligacha keliningiz homilador bo'lmadimi deb rosa gapirishdi. Shu joyda yer yorilmadi-yu, yerga kirib ketmadim-da. Uni ustiga ay balki o'g'lingizdadir deb kesatqam qilishdi. Men bilaman. Yaxshi bilaman. Hamma ayib sizda, o'g'limda hech qanday ayib yo'q. Axir oyjon, o'zi sizni kelin qilishga rozi bo'lgan men ahmoq. O'shanda o'z fikrimga turib olib o'zim tanlagan qizni kelin qilsam bo'lar ekan. Tovba, faqat yig'lab xonasiga kirib ketishdi biladi. Buni dastidan mahalla ayollariga qo'shila olmay bezillab qoldim-ku. O'g'lim to'g'risida biror bir nojo'ya gap gapirib qo'yishmasin deb. Shu choyda ham endi uzum qo'yaman shekilli. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Ha, keldingmi bolam? Ha, keldim. Yaxshi o'tiribsizlar? Ha, juda yaxshi o'tiribmiz. Nima, tinchlikmi, kayfiyatingiz yo'q? Nima bo'ldi? Bu xotiningni dastidan qachon tinchlik bo'lgan o'zi? Yana nima bo'ldi? Dard bo'ldi, balo bo'ldi. Bu tug'mas xotiningni dastidan mahallani ayollariga qo'shila olmay qoldim. Meni qayerda ko'rishsa, voy Jamilaxon yangilik bormi? Voy Jamilaxon yangilik bormi deb holi jonimga qo'yishmayapti.
kamiga bu ishga seni ayblashyapti. Oyi, ayollar gapiraveradi. Qayerdagi gaplarni o'ylab asabiylashavermang. Sen uchun qayoqdagi gap bo'lishi mumkin, lekin men uchun emas. Arostan ham bu xotining tug'masa kerak, jon bolam. Men aytganimni qilgin. Yana o'sha gapmi oyi? Yo'q, men ayolim bilan ajrashmayman. Voy, nimaga? Nimaga, bolam? Nima? Bu dunyodan zurriyotsiz o'tkitmoqchimisan? Bu nima deganingiz, oyi? Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Shunchaki sabr qilishimiz kerak. Axir, necha yillardan beri farzandli bo'lmaganlar qancha? Bizga esa hali 1 yil ham bo'lgani yo'q, oyi. Shifokorlar ham umid borligini aytishgan. Jon bolam, bu xotiningchi baribir ham tug'maydi. Chunki qonida bor. Qancha qarindoshlari bilsang agar befarzand yuribdi. Sen o'sha men aytgan qizga uylanganingda edi. Hozir bunday gaplarga o'rin qolmasdi. U bilan mazza qilib baxtli hayot kechirayotgan bo'larding, jon bolam. Oyi, men hozir ham baxtliman. Voy, bu nima deganing? Farzandsiz baxt bo'lar ekanmi? Hali ham kech emas, jon bolam. Shu xotining bilan ajrashgin, jon bolam. Yo'q, oyi, men ayolim bilan ajrashmayman. Voy. Alloh berayotgan sinov ajrashishimizga sabab bo'la olmaydi. Iloji bo'lsa bu haqda boshqa gaplashmaylik. Ha, bu sabab bo'la olmaydi degin. Qachon aqli kirarkin bu bolani? Voy. Telefon qilaychi. Alo? Alo? Ha, Malika, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Mendan yomoni yo'q. Nega? Shu desang, o'g'limni bunaqa yurishini ko'rib, yuraklarim ezilib ketyapti-da. Ha, nima bo'ldi yana? Tinchlikmi? Uf, nima bo'lar? Mana, to'ydan keyin qancha oylar o'tdi, mana hali ham bir yaxshi xabar yo'q. Bu zoti pas kelin bilan yana qancha yashamoqchi bilmadim. O'zularni tekshirtirdingmi? Balki o'g'lingda ham ayib bordir. Bo'lmagan gapni qo'ysang-chi. Bizda avlodimizda unaqa odam chiqmagan, chiqmaydi ham. Hamma ayib kelinimda. Buni aniq bilaman. Voy, shifokorlar ham xuddi shu gapni gapirishgan. Ha, shunaqa degin. Unda kelining bilan gaplashgin-da. Kelinga gapirganda foydasi yo'q. Ha, o'g'lim ham bundoq tushunay demaydi. O'zi boshdan shu qizni kelin qilgim kelmagan edi-da. Mana endi o'tiribman, peshonamga urib. Ha, unda o'g'lingga tushuntir. Ha, o'g'limga qancha gapirsam ham tushunishni xohlamaydi. Bu kelin o'g'limni ham issiq sovuq qilib olganmi bilmayman. O'ziga isitib faqat shu xotinchasini tarafini olgan. Ha, unda sen ham shunday qil. Nima qilay? O'g'lingni sovutish yo'lini qidir. Shu issiq sovuq. Sen ham keliningga issiq sovuq qil. Ha. Yoki senda shunaqa ishlarni qiladigan tanishing bor-da? Shunday qilsam ekan-a? Ha, yana o'zingga qara. Menda bir kuchli ayol bor. Ha. Agar istasang, senga manzilini beraman. Voy. Albatta istayman-da. Jo'nat. Telefonlarini yaxshi bo'lardi. Shu nima qilsam ham shu kelinni uydan haydamasam bo'lmaydi. Bo'ldi, senga manzilini yozib yuboraman. Juda yaxshi ish qilgan bo'lardingda. Ertagayoq shu folbinni oldiga o'tib kelaman. Xo'p, bo'pti. Xabarlashamiz. Bo'pti. Mayl, xo'p. Sog' bo'l. Xo'p.
yaxshi ish bo'ldi. Zebo? Senga nima bo'ldi? Nega yig'layapsan? Odilaka, rostanam, ojon aytgandek biz ajrashganimiz yaxshidir balki. Men sizning baxtingizga qovib bo'lyapman. Qo'ysang-chi bunaqa gaplarni. Bu nima deganing? Sen qanaqasiga meni baxtimga qovib bo'lasan? Axir meni baxtim seni o'zing-ku, a? Men baxt emasman. Qayg'u, dard, alam bo'lishi mumkin. Lekin aslo baxtmas. Otalik baxtini sizga berishga ojizlik qilyapman. Sen unaqa dema. Shifokorlar hali umid bor degan. Ba'zi odamlar 10-15 yillab farzand kutib, niyat qilib, niyatiga yetishgan. To'yimizga hali 1 yil ham bo'lmasan, gapirayotgan gapingni qara. Biz shunchaki umidimizni uzmasdan chiroyli sabr qilishimiz kerak-a? Odilaka, sizni baxtsiz qilayotganimni ko'rib, to'g'risi ichida olmayapman. Balki rostdan ajrashganimiz yaxshidir. Oyjonni gaplarida ham jon bor. Tug'maslik meni qonimda bor shekilli. Balki bizga tekkan qarg'ishdir. Zebo, sen menga boshqa bir og'iz ham ajrashish haqida gapirma, tushundingmi? Meni qo'yib yuboradigan xotinim yo'q. Men hech qachon ajrashmayman. Men senga telbalarcha oshiqman. Kerak bo'lsa-chi, bola asrab olamiz. Lekin sen bilan hech qachon ajrashmayman. Meni tushunding-a? Tushundim. Juda yaxshi. Endi bunaqa ko'z yoshingni behudaga to'kaverma. Sen doim kulib yurishing kerak. Senga kulgu yarashadi. Qani, bitta kulchi? Bu narsalarni o'ylama. Hali hammasi oldinda. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p. Voy. Qoyi? Voy. Qo'rqitib yording-a? Voy, ertalabdan nima qilib turibsan bu yerda? Yuzimni yuvyapman, oyi. Voy, tavba. Ha, o'zingiz ertalabdan qayerdan kelyapsiz? Ha. Menmi? Ha. Do'konga chiqqan edim. Ha. Nima edi? O'zi, shunchaki so'radim-da. So'rama. Bor, undan ko'ra o'qishingga tayyorlan. Cho'zilib yana kecha qolib o'tirmagin. Xo'p dedim-u. Buni keliniz ichganda aqldan ozishi aniq. Mana ko'rasiz, keliningiz shunaqa beo'xshov harakatlar qila boshlaydiki, o'g'lingizning ko'ngli darrov undan soviydi. Men qimmat mijozlarga sinovdan o'tgan maslahatlarni beraman. Keliningizga shu damlamani bir hafta aldab ichiring. Mana ko'rasiz, shu kelindan albatta qutulasiz. Assalomu alaykum, ojon. Voy. Va alaykum assalom. Keling, keling. Ojon, nimaga ovora bo'lasiz? Nonushtani o'zim tayyorlayman. Yo'q, bu nonushta emas, qizim. Men ataylab siz uchun bir dugonamdan yaxshi shifobaxsh damlama olib keldim. Qanaqa damlama ekan, ojon? Qanaqa bo'lardi? Mana shu farzandli bo'lishingiz uchun foydasi tegadigan shifobaxsh damlama ekan. Rahmat, ojon. Rahmatni keyin aytasiz. Mana, men damlamani chiroyli qilib tayyorlab qo'ydim. Qani, issiq-issiqda ichib oling. Ana.
Oyjon, ko'rinishi boshqacha ekan-a? Ha, endi damlamadi, ha, kelin. Xullas, juda ham foydali deyishdi-da. Endi shundan tez-tez ichib turar ekansiz. Men o'zim sizga tayyorlab berib turaman, xo'p? Rahmat, oyjon. Qani, iching. İçin, için. Zebo'dan xabar olay oyi. Ha, bor, bora qo. Menga qara, faqat juda ham ehtiyot bo'lgin, jon bolam. Endi bu xotiningdan har narsa kutish mumkin. Xo, o'tiraman oyi. Ket, yo'qol. Yo'qol dedim. Ketyapman. Ket. Kelin oyi, sizga nima bo'ldi? Ahvolingiz yaxshimi? Sizga nima bo'lyapti? Tinchlikmi? Kelin oyi, nima qilyapsiz? Aka. Zebo, Zebo nima qilyapsan? Zebo, o'zingga kelsang-chi, Zebo. Zebo, o'zingni bos, menga qara, o'zingni bos, Zebo. Senga nima bo'lyapti? Hay, hay, nima bo'lyapti? Nima shovqin? Voy, qizim, senga nima bo'ldi, jon bolam? Yaxshimisan? Senga nima bo'ldi? Akamning xonasi yonidan o'tayotgandim. Xona ichida g'alati ovozlar eshitildi. Xonaga kirsam, kelin oyi menga tashlanib qoldilar. Bo'g'a boshladilar. Voy! Hay Zebo, a bu nima qilganingiz? Oyi, Zebo hozir o'zida emas. Unga nimadir bo'lyapti. Yur, qoy bo'lmasam. Qizim, yaxshimisan? Meni qo'rqitmagin, jon bolam. Ha, yaxshiman. Kelin oyim, nimaga buniq bo'lyaptilar, oyi? Men qo'rqib ketyapman, oyi. Qo'rqma, qizim. Mana men yoningdaman. Jon bolam, qo'rqma. Kel, mana bu yerga o'tir. Zebo, menga qara. Zebo, menga qara dedim, Zebo. Odil aka? Ha, men. Nimalar bo'lyapti senga? Yaxshimisan? Nima qilyapsan o'zi? Men nima qildim yana? Sevinchni bo'g'ayotganingda ajratib oldim. O'zingni bilmayapsan. Rost shunaqa qildimmi? Rost eslolmayman. Nahotki shunaqa qilgan bo'lsam. Ha, shunaqa qildingiz. Bundan battar bo'larmidi? Ha, o'g'limni jarohatlaganingiz yetmaganda, endi qizimni o'ldirmoqchimisiz? Ertaga indamasam meni ham o'ldirasiz. Unaqa emas, oyijon. Men hech narsani esla olmayman. O'zimga qolsa shunaqa qilarmidim? Oyijon, kechiring. Mengachi, bunaqa kelinni umuman keragi yo'q. Bu kechisiz bo'ladigan bo'lsa, birortamizni boshimizga yetasiz. Oyjon, jon oyjon, kechiring. Rosti, bunaqa bo'lishni xohlamagandim. O'zim ham tushunmayapman. Sizga uyimdan yo'qoling dedim. Odil, buni uyiga olib tashla. Bunaqangi aqli zaif, tug'maydigan kelin menga kerak emas. Oyi. Nima oyi? Ha, o'zing ko'zing bilan ko'rding-ku. Singlingni o'ldirib qo'yishiga bir baxya qoldi-ya. Hoziroq buni yo'qot uyimdan. Zebo, tur, shifoxonaga boramiz. Qanaqa shifoxona? Ana, o'zi qayerga borsa boraversin. Bu bilan ajrashasan. Tamom va salom. Men ajrashadigan xotinim yo'q. Men oxirgacha uni yonida bo'laman. Yur. Oy, oy. Oy?
Uff, tövbe. Ha kızım, qattiq og'riyaptimi boshing? Yo'q, shunchaki o'zim. Hammasiga ana shu telba kenning sababchi bo'lam. Unday demang, oyi. Bu yerda boshqa gap borga o'xshaydi. Nima demoqchisan? Nega kelin oyim o'zidan o'zi bunaqa bo'lib qoldilar? Ular anchadan beri biz bilan yashasalar, boshqa bunaqa odatlar yo'q edi-ku. Nega endi birdan bunaqa bo'lyapti? Men qayoqdan bilaman? Jimpin chalgandirdi. Buni umuman farqi yo'q endi. Kenayni bu uyda yashattirmayman. Tushundingmi? Akam kelinoyimni yaxshi ko'radilar. Ulardan voz kechmaydilar. Voz kechadi. Mana men uni mana shu voz kechishga majbur qilaman. Nega kelinoyimni boshdan yoqtirmaysiz? Hech tushunmayman, oyi. Axir ular yaxshi inson-ku. Ha, ko'rdim o'sha yaxshi insonni. O'g'limni mushuk diktirdim, mana qizimni bug'ib o'ldirib qo'yishiga oz qoldi. Bu yerda boshqa gap bor, oyi. Menimcha kimdir kelinoyimni issiq-sovuq qilganga o'xshaydi. Voy, qanaqa issiq-sovuq? Bo'lmagan gaplarni gapirmasang-chi. Kenayni o'zi shunaqa oldindan shu kasalligi bo'lgan. Mana, kuzda kasalligi qo'zg'ab qolganda. Bilmadim. Bilmadim, oyi. Bilmagan gaplaringni gapirib, hamma narsaga aralashaverma. Tushundingmi? Hammasi o'zicha aqlli. Tavba. Alo, eshitaman. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Aka, nima bo'ldi? Hali ham qaytmadinglar. Men endi shifoxonadan chiqdim. Kenaying bu yerda qoldi. Kechgacha kasalxonada qoladigan bo'ldi. Lekin. Nima lekin? Ayting aka. Qolganini uyga borganda aytaman. Istasiz biz boramiz shifoxonaga. Yo, shart emas. Ha, tushunarli. Aka, shifokorlar nima deyapti o'zi? Uyga borganda aytaman dedim-ku. Aka, agar bu meditsinani ishi bo'lmasa, yaxshi ilmli domlaning oldiga borib maslahat olsak bo'larkan. Kelinoyim o'zidan o'zi bunaqa bo'lib qolishlari menga g'alati tuyuldi. Chunki ularning qo'lidan aslida bunaqa ishlar kelmaydi. To'g'ri aytasan. Buni ancha kech tushundim. Oldinroq shuni harakatini boshlashimiz kerak edi. Hali ham kech emas. Kelinoyimga kim yomonlik qilgan bo'lsa, qaytarma qilishimiz kerak. Ularga qilganlarni ilohim o'zlariga qaytsin. Bunaqa narsaga shoshmasinglar. Meni xayolimga hozir har xil narsa kelyapti. Hech kim zarar ko'rishini istamayman. Bo'pti, hozir uyga boraman. Voy, siz bu yerda nima qilib yuribsiz? Axir ketgandinglar-ku. Hammasi joyida ekan, oyijon. Qaytdik. Sizga issiqqina choy damladim. Voy, bu qanaqa choy? Rangi nega boshqacha? Oddiy choy, oyijon. Siz yoqtiradigandan. Ha, shunaqa deng? Ha. Iching, oyijon.
Hali oycan. Çok şirin eken mi? Vay bu nima deganingiz? Siz içken çoy. Meni zaharlashga uringan o'sha damlamaydi. Voy olmasam. Menga tilagan yomonliklaringiz ana endi o'zingizni bo'g'zingizdan olsin. Voy. Eshitdingizmi oyijon? Bo'g'zingizdan olsin. Oyi. Voy. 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 Voy, shunaqa ham tush bo'ladimi? Yomon tush ko'rdingizmi, oyi? Yomon ham gapmi, qizim? Choy qo'yib beraymi? Ichasizmi? Choyingni qo'yib tur. Uf, nima bo'ldi, qizim? Akang bilan gaplashdingmi? Ha, gaplashdim. Lekin akam navozlardan xomush ekanligi sezildi. Nima bo'ldi deb ulardan gap olmoqchi edim. Hozir uyga ketyapman deb, qolganini uyda gaplashamiz dedilar. Voy, ha, shunaqa degin. Ana, akamni o'zlari ham keldilar. Ke o'g'lim? Nima bo'ldi? Nima xomishsan? Ha, bolam. Zeboni shifoxonaga olib bordim. Ha. Hozir uning ahvoli yaxshi. Lekin xullas Zebo homilador ekan. Bola uni ichida nobud bo'pti. Shifokorlar biror nojoyi mahsulot yoki ichimlik ta'siri deyishyapti. Oyi, sizni nabirangiz. Meni farzandim. Tug'ilmasdan nobud bo'pti. Bu haqda unga aytishga jur'atim yetmadi, oyi. Men uni asra olmadim, oyi. Asra olmadim. O'g'lim, meni kechir. Unaqa demay. Bu yerda siz aybingiz yo'q. Men o'z vaqtida sezmadim. E'tiborsizlik qildim. Hammasiga o'zim aybdorman. Jon bolam. Hammasiga men aybdorman. Faqat men aybdorman, jon bolam. Oyijon, bo'ldi. Siqilmang. Bolajonim. Voy o'zimni o'rgilay. Meni nabiraginim. Assalom meni. Voy, uyqing kelmayaptimi seni? O'zim uxlatib qo'yaman shu nabiraginamni. O'zim uxlataman. Ay, uxlab qolsin, shiringinam. Uxlab qolsin.
nabiraginam. Yum kuzeyni, kuzeyni yum, yum kuzeyni bolam. Uxlab qolsin. Oyjon. Sekinroq gapiring. Nabiram uxlayapti. Voy, uyg'onib ketadi. Shukronani qo'g'irchog'i-ku, oyjon. Yo'q. Bu meni nabiram. U uxlayapti deyapman-ku sizga. Xo'p, oyjon. Oyjon, yuring ovqatlanamiz. O'zim sizga shirin-shirin ovqatlar tayyorlab qo'yganman. Hamma sizni kutyapti. Yuring. Hozir boramiz. Faqat chim. Juda ham sekin gapirasizlar. Bo'lmasa nabiram uyg'onib qoladi. Xo'p, xo'p, oyjon, yuring. Oyjon, yuring. Uxlab qolsin. Oyjon, turing. Yuring, oyjon. Uxlab qolsin. Allayo. Allayo. Allayo.